hozir internet xizmati nihoyatda kengayib ketdi uni yomon tomoni ham ko'p ammo bir qoida bor mashayirlarimiz aytadi birov birovni yomonlayapti o'sha şey yomonlayotgan tomonga yomonlanayotgan tomon gapiryapti sen menda nimani ko'rayotgan bo'lsang bilginki bu seniki men senda nimani ko'rsam u meniki bo'ladi ya'ni haqiqat qanday nigoh bilan qarashga bog'liqdir siz birovda kibrni ko'ryapsizmi unga mutakabbir degan bir davoni qilyapsizmi demak kibr o'zingizda bo'ladi shuning uchun shayx zul ahmad ahmat naqshbandi aytdilarki tilingni birovlarning aybini izlash bilan bulg'ama til sendan boshqada ham bor gunoh ayb senda ham bor balki u gunoh ayb qilayotgan odamning gunohi aybi oxirgisi bo'lishi mumkin balki sening ibodating ham sen uchun oxirgisi bo'lishi mumkin shuning uchun biz o'tgan jumada ham aytdik buni balkim gunohkor yoki ya yomon odamlar jinoyatchi odamlar jamiyatning shu tabaqasidan yaxshi gumon qilish bu avliyolarning ishidir dedilar shayx zulfiqr ahmad naqshbandiy bu ulkan qoida odamlar orasida munosabatni to'g'irlanishiga xizmat qiladigan qoida siz birovga qaraganingizda o'zingizni ko'rasiz sizga kimdir qarasa u o'zini ko'radi shuning uchun darrov qilib xulosa chiqarishga shoshmaslik kerak birovga baho berishga shoshmaslik kerak